telefon qilib, qo'y ana shuni, qo'y 1 minuta. Mana Nazira, Nazira kelgindi. Soy kel deyapti, telefon qil tez bo'l. Alo. Alo. Hali go'dak ketibdi. Ha, alo, Nazir? Ha, ha, bu man Bishangiz. Yaxshi yetib ketdingizmi? Mana qarang, kalishim iliqtirib ketibsiz-ki. Kalishimi kirib ketibsiz, doppam. Ha, marakadan. Nima sizga telefon qilibman? A chunki birinchi tvoy fotoni o'qimaslardan zippillab qochib ketdingiz-ki. Yo, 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 man taniman o'zim kalishimi. Bilaman, o'zim spetsialni ikkita tugma ichidan tikib qo'yganman. Bo'ling tez, nevarangiz yuboring, qaytarib beraman. Siz qotib yotibdi kalishingiz. Tavba qildim. Ha, kutoppam, panoy xudo. Hay. Ma